Mana shu qo'chqor, mana man qo'chqorni hali 97-96 kilo ko'rdim. Qo'yni egasi 113 kilo chiqdi deyishgan. Qo'yni hozir 6 million 100 ga sotildi. Hozir qo'y tortamiz, qo'yni ko'rasizlar mana hozir. 6 million 100 ga sotildi. Hali 96-97 kilo deganman. Qo'y 60 kilo kilogram. 10,5 millionga sotildi, 10,5 millionga mana. Iriga 80 kilolik qo'chqor 10,5 millionga baraka bo'ldi mana. 90 kilo kilolar, 90 kilo mana. Mana o'zim olim. Yoqub aka uchastkaga, fermaga. 4 million 400 ga mana, 4 million 400. 4 million 400 ga oldim. Ishladi, ishladi. Arashallar mana bugun 5 milliondan sotilmadi arashallar. 5 milliondan berishmadi, 5 milliondan mana. Faqat qo'ylar eti past ekan, eti pastroq. Mana shu qo'y hozir 6 million 100 bo'ldi, tortamiz. 96-97 kilo. Necha kilo ko'rdingiz? Egasi 113 kilo. Ha, egasi 113 kilo degan. Hozir qo'y tortyapmiz, ko'rasizlar mana. 96-97 kilo. 96-97 kilo. Maxsus aka qo'y 95 kilo chiqdi. 95-96 kilo degandim. Egasi 113 kilo deydi aka mana. Qo'y sotib turganda qo'yni egasi aldaydi, hushyorlik bo'laverasizlarmi? Qo'yni egasi kelsa ishonmanglarmi? 113 kilo degandi. 113 kilo edi. Hammani bugun aldash egasi mana. Hamma qassobni aldadi. 113 kilo edi, 95 kilo keladi. 95 kilo kelsa 60 kilo keladi dedim. Gapim to'g'ri chiqdi. Avvalo Xudomi. Assalomu alaykum aka ukalar, yaxshimisizlar aka ukalar? Bugungi videolarimiz Farg'ona viloyati Uchko'prik tuman Qo'qonboy bozorida mana. Qo'qonboy bozorida bugun bozor to'la qo'y bilan. Jonivorlar bozorga sig'may ketdi mana. Boqishga, so'yishga hamma turidan bor. Shu Uchko'prik bozori arzon bo'ladi. Kelaverasizlar, akalar qo'y olgan. Ana shu qo'chqorni o'zimga oldim, o'zimga. 4 million 400 ming bo'ldi. 42-43 kilo yuki bor. 4 million 400 ga oldim. Go'shtdor mana. 4 million 400 ga oldim. Mana shu qo'chqor ham baraka bo'ldi. Baraka bo'lgan joy 4 million 950. Tirigi 75 kilo kelib qoladi. Go'sht yog'i 42-43 kilo yuki bor mana. 4 million 950 ga olishdi. 42-43 kilo yuki bor. Mana qo'chqor sal boqilgan ekan, badani ochiq ekan. 4 million 250. 4 million 250 ga olishmi 40 kilo kelib qoladi. 4 million 250 ming bo'ldi. Necha pulga sotamiz, birodar? 5,5 kami bor. Necha pul qilishdi? 4,5 million qilishdi. 40 kilo kelaveradi bemalol. Kami yo'q. Ekishdan 4 chiqib kelyapti. Yosh Tishi ham ikkita ekan. 4,5 million qilishib, ozgina qo'shsa beramiz deyishyapti. Qo'rg'onliqqa ham zo'r bo'ladi. Quloqlari ham butun ekan, quloqlari ham. Necha kilo keladi go'sht yog'iga? 40 kilo, 40 kilo kelib qoladi. 4,5 millionga berishdi. Ozgina qo'shsa beramiz deyishyapti. Uchko'prik bozori ham arzon mana. Bu badani yaxshi, unaqa ekan qo'yadi. Necha puldan millat, tog'a? Oltasini berib, qolaverasiz. Qoralar savdo bo'ladi, qo'ylar qoralar 4,5 milliondan mana. Qassoblar savdo qiladi 4,5 milliondan. 4,5 milliondan berishmayapti. Bular dehqonchilikmi? Tirikchilikmi? Olib boqqan bag'an. Dehqonchilik bo'ladi, olib boqqan bo'lsa. 4,5 milliondan berishmayapti. Mana shu sariqda 56 ga bermayapti. Zo'rami? 56 ga bermayapti sariq zotga mana. 5 million 600 ga bermayapti, ammo qo'yni badani pastroq ekan. Egasi 6 dan kamiga bermayman deb, bo'yi 95 chiqaradi. Zotga savdo bo'ladi, so'liqqa qo'shgan. Ammo qo'yni badani pastroq. 4 million 300 ga oldik, 4 million 300 ga mana. Tirigi 70 kilo chiqib qoladi qo'chqor mana. U boqilgan, boqilgan qo'chqor 72 lira, цвет i kashta, quloqlari ham butun ekan. 4 300 000. Bugun bozor serob, buni bozorga bugun hayvon sig'madi, har doim buni. 3 400 000. 7-8 oylik qo'zi 3 400 000ga olishibdi. 3 400 000 bo'pti. 6 millionga sotilib, 6 millionga. Tirigi 90 kilo kelib qoladi, 6 million. 9 millionga olib, 9 millionga. Tirigi 75 kilodan kelib qoladi. 4,5 milliondan mana. So'ysa ham 42-43 kilodan kelib qoladi. Tirigi ham 75 kilodan kelib qoladi. 9 millionga arzon bo'libdi. Yaxshi kelib qolsa, qo'ylar 90 kilo kelaveradi, bemalol 90 kilo kam kelmaydi. Ammo arzon, bugungi bozorga arzon mana. 4,5 milliondan. Bozorda qo'y serob mana. Qo'y sig'may ketgan Uchko'prik bozorda. Serobligini hisobiga bugun syomka qilib bo'lmayapti mana. Mana ikkovisi mana 60 kilodan keladi go'sht yog'i. Faqat qo'ylar ayibi dumbasi katta, 60 kilodan kelaveradi. 12 million qilishyapti, 12 million. 120 kilo keladi. Faqat dumbasi kattaligi qo'ylar narxi arzon, 100 mingdan savdo bo'ladi. Qaysi? Yaxshi zo'r pul bo'ldi. 5 300 000dan shakalar pul bo'ldi, 5 300 000dan. Shu hamma qo'ylar 5 300 000dan. Tirigi 90 kilodan kelib qoladi. Qo'ylar tirigi 90 kilodan kelib qoladimi? 90 kilo atrofida 5 300 000. 52-53 kilodan kelaveradi, 100 mingga aylanaveradi. Faqat bugun bozorda hayvon serob bo'ldi. Nechi pul tortamiz chovon talosiga? 66 qimmat, 66. O'rtacha narx 62-60 bo'lyapti, baland 65 bo'lyapti. 65 mingdan bo'lsa qilib beraman, o'sha 65 mingdan. Nechi pul so'ydi oxiri? Nechi pulga chiqdi oxiri? 5 300 000. Hammasimi bittasi qolyaptimi? 5 300 000. Oltita qo'ydan bittasi qoladi deyishyapti mana. 5 300 000. So'yasa buni siz so'ygan mana. Savdo bo'lyapti. Shu sariq qo'yni qanchaga oldingiz, birodar? 3 700 000ga olindi, 3 700 000, 35 kilo yuki bor mana. Mana 4,5 millionga olish, 4,5 million. Bozor zechami, videoga bo'lmayapti. Mana shu to'rt qo'chqor ham sotildi, to'rt qo'chqor ham mana. 4,5 milliondan sotilibdi, 18 million bo'libdi. Qo'qonlik Ahrorjon qassob olishibdi mana. 4,5 million qo'ylar 40 kilo, 43 kilodan yuki bor, 42-43 kilodan. Tirigi 74, 75 kilodan chiqqan. Olganga ham sotganga Xudo baraka beraversin mana. Aka nechi pulga to'xtaldi bugun? 4 600 000ga, 4 600 000ga berishmadi. 4 600 000. Qo'ylar kilosini aytaymi? 240 kilo ko'rdim. Qancha? 240 kilo. Go'sht yog'iga. Go'sht yog'i 240 kilo ko'rdim. Ikkovi 90 kilo, uchovi 150 kilo. Mana shu qo'chqorlar savdo qilsam egasi bermayapti. Qo'ylar kilosi baland 85 kilo, pasti 80 kilo. 26 200 000. Olaymi hoji aka? Hoji aka olaymi? 26 200 000ga. Ha? 85 kiloga 80 kiloga yorib qo'ydi zamon. Tortib qo'yadingizmi? Yo'q endi Pasti 80, baland 85. To'g'ri aytdimmi, noto'g'ri aytmadimmi? To'g'ri aytdingiz. Ammo labiz 26 200 000ga bo'lsa bering, olaman beshovini. Qo'y qo'lyaptimi? 27 millionga bo'lsa bor baraka. 26 200 000ga bo'lsa boy baraka. Hammasini olib kirib so'yib yuboramiz, bering. 26 200 000 qilsam 27 million deyishyapti mana. Qo'ylar beshovini 240 kilo ko'rdim. 240 kilo kelsa qo'ylar 110 mingdan tushadi, 110 mingdan. Uyda ham qurg'oqliqqa qo'ylar serobmi? Serob, Telefon serob. nomerini necha aytavering. 91lik 151 42 04. Aka, uyingiz qayerda hovli? Buvaydada. Bu telefon qilaversa, bo'ydaliklar. Qo'y olganlar ikkilanmas, aka, aloqaga chiqarasiz, akada qo'ylar Serob aka. Qo'chqor qisiq soliq akada 3,5 milliondan 6 milliongacha qo'ylar Serob aka hovli. Kelaverasizlar hovli. Hoji aka, ey hoji aka, bir bo'shashga bering 26 million 200ga. Nechi pulga oldilar? 4 million 600 ga olishib, 4 million 600 ga 42-43 kilo ekan. Qurbonliqqami? Hali arzon olibsizmi? Zo'r olibsizmi? Xudo barakah. 105 ming tushaveradi bemalol. Ham baquvvat, ham polvon qo'chqor ekan. 46 ga olishib. To'rtta qo'chqor savdo bo'ladi 23 millionga mana. Past 55 kilo, baland 60 kilo mana. Savdo bo'lyapti. 4 million 100 dan, 4 million 100 dan. Bular hammasi simjun ekan. 4 million 100 dan savdo bo'lyapti. Agar ikkita kattasi ham bor, 5 10 deyishyapti, 42 dan 21 ga bo'lsa olim deyishyapti. 5 million 100 ga berishyapti. 5 million 100 ga mana. 5 million 100 tirigi 85 kilo. Bo'shog'i 50 kilo kilo juda chiroyli qo'chqor ekan. 5 million 100 ga mana. 5 million 100 qilishyapti. 100 ming 100 1 ming 102 mingdan savdo bo'lyapti. 53 qildi berganmi? Toshog'i. O'shanda 100 o'tib beraman sizga. 52 ga oling hoji aka, oling. 5 million 200 ga beraman deyishyapti. 50 kilo kilolar bemalol mana. Qo'yni sifati haqiqiy qurbonlik bo'lib ekan. Oldi arqa butun ekan. Oldi arqa zo'r ekan. Bozorlar bugun suz sotilmadi. Qo'ylar 90% qaytib ketdi bozordan. Mana shu to'rt qo'chqor, ana qo'chqorlar 60 kilodan keladi, 60 kilodan mana. 25 millionga berishmayapti mana. Tirigi shu 100 kilo, past 95 kilo. Qanchadan qaytdi? 5 million 200 dan 45 kiloli qo'chqor mana. 5 million 200 ga bermayapti. 5 million 200 ga sotiladi hali chiroyli qo'chqor mana qo'qonlik qassoblar olishdi. 5 million 200 million. 50 kilo kilolar go'sht yog'i. 5 million 200 ga. Ikrom aka 50 kilo kilolar. 5 million 200 million. 4 million 650 olish, 4 million 650. 4 million 652 baraka bo'lgan. Sotilgan joyida. Olganga ham sotganga ham Xudo baraka beramiz. 4 million 650. 4 million 800 ga berishmayapti. 4 million 800 qildi. 4 million 800 ga berishmayapti. Buni 3 million 600 ga berishmayapti. 3 million 600 ga. Buni 4 million 800 ga berishmayapti. 4 million 800 ga. 'Sariqlarni mana. Bir joyga hammasi 4 million 800 dan berishmayapti. 4 million 800 dan. Donalar 5 million 5 million 200 sotishmayapti mana. 3 ta zo'ri bor ichida, 3 ta zo'ri mana. 4 million 800 dan. Bugun bozorda qo'y serob bo'lib, faqat bozor bugun savdo sotilmadi, xaridor bo'lmadi. Bozorda xaridor bo'lmadi. Qo'ylar hammasi 4,5 milliondan bo'lsa berib yuboraman deyishyapti, boqishga mana. Baland 75, past 65 ekan. Qaysinisi, qaysinisi? Birodar qaysinisi? Ikkovini aytyapti. Qancha? 3,5 milliondan bermayapman turadi hali bor. Ha, vaqt. Ha, mana shu bermayapti. 3,5 milliondan bermay turadi. Mana shu 6 qo'zini qanchaga beramiz? Shuncha qimmatda. 2 million 900 dan deyapti. Qo'zilar narxini yopishtirib ayting, ish bilan berasiz do'stlar, yopishtirib. Insof bor sizda. Sizga tushuntirish, o'rganish hojati yo'q. 100 da o't kerak aka. Bo'larmi? 100 mingdan. 2 700 000 hammasini bir joyga olishadi, telefon qilishadi, ayting. 2700. Tushunmadimmi? Pichoq bo'ladigan narx aytib qolaymi aka sizga, obunachilaringizga 2800. Telefon nomer necha? 91lik. Aytavering. 699 57 23. Telefon qilaversa, Samarqand qo'zilari. Akadan narx insof bilan mana. Bular nechi puldan bular? 3,5 million deyishadi, inoval ekan. Birinchi tug'ishi 3,5 million kam bor deyishadi. Bugun savdo qildimi, qilmadimi buni? Qancha qilishdi? 3 300 000ga berishdi. Bu necha buni? 2,5 millionga berishdi, qo'zi sog'lom mana. Mana shu qo'zilarni 2,5 milliondan bo'lsa beraveraman, o'sha 2,5 milliondan. 18dan 30tasini bitta beraveraman. 17dan ham beraveraman. Ana shu oltitami? 6ta. To'rt oylik chiqadimi, chiqmaydi to'rt oylik? 4 oylik chiqadimi, 4 oylik? Yo'q, 3 oylik nari berib bular. 3 oy baland 4 oylik ekan. Narxi nechi pullar? 2 milliondan kami bor. 2 milliondan kami. Hammasi qo'chqormi? Hammasi qo'chqor. Hammasi oxirgi narxi 6 oy nechi puldan beradi? Chiqagan 18dan uyga olib borib beraman. 1 800 000 dastlabki qilib beraman deyishyapti. Qo'ylar bemalol hashayaveradi shu. Berajak. 3 oy, 3,5 oy atrofi. Telefon nomeri necha? 94lik 001 20 20. Telefon Bir hafta 10 kun sinab olaveradi. Yaxmag'anni almashtirib beraman. Beraman deyishyapti dastlabki hozir ichida. Vodiy bo'ylab olib beraveraman deyishyapti. Moshin bor o'zimda, yetkazdirib beraman eshik tagida. Ajratib 1 800 000dan bugungi bozorga arzon. Telefon qilsa dastlabki qilib berishadi. Olganga ham sotganga Xudo baraka beraversin. Aka, rahmat sizga. 3 million qilishyapti, 3 millionni berishmayapti. Savdo bo'lib turgan joyida 3 millionni berishmayapti. Shoxi bor mana. Tirigi 50 kilo kelar, tirigi 50 kilo qo'chqor. 3 millionga berishmayapti. 4 250 000ga olish, 4 250 000. 4 200 000. Ularni oldingizmi? 37, 38 kilo ekan. Boqishga ham zo'r ama. Nechi pul, nechi pul? 4 700 000. Qaysinisi? 4 700 000. Qulog'ingizga gapirishdi. Yo'q deganmi 200 000 so'm qo'shib. E, bering, e, bering. Qattiqlik qilyapti. Chicha 50 000 qattiqlik qilyapti. 45 kilo kelar, 45 kilo. 4 700 000. Unaqaga aka to'g'risi. 45 kilo kelib qolar. E, bering, e, naqim, e, bering. Aka, to'g'risi chiroyli qo'yib beryapsiz aka. Qo'lini ushlang, beradi. Aka, Bo'pti, nima bo'lsa o'rtasidan bo'ling. yo'q, hozir shunaqa. Yo'q, ular bo'lmaydi. Ha, ular bo'lmaydi, o'zlar ishinglar. 4 700 000. Buni nechi pulga bermadingiz? 4 100 000ga. Uzun qo'y ekan mana. 4 100 000ga berishmabdi. 48ga bo'lsa oling deyishgan, 48ga. Umid aka, nechi pul qilyapsizlar aka uni? 8 million. Jonivorlar rosa oyoq qo'li o'sgan ekan, 4 milliondan. 8 millionga berishmayapti. Baraka bo'ldimi oxiri? Nechi pul? Baraka 4 700 000ga arzon bo'ldi. 4 700 000ga. Bo'ldi, baraka bo'ldi. Yaxshi bo'ldi 4 700 000ga. O'sha uch semizlar rosa savdo bo'lib berishmadi. Egasi mo'ljali baland, rosa semiz ekan. Mana shu qo'chqorni hozir 47ga olishdi, 47ga tortishyapti. 71 kilo chiqdi. Necha kilo chiqdi? Necha kilo? 70 kilo chiqdi, 70 kilo. 4 700 000ga olishdi mana. 70 kilo, 68 mingdan tushdi. Mana shu qora qo'ylar ham sotilibdi mana. 4 100 000dan. 4 085 000dan. 12 250 000ga. Pul berasizmi menga? Buni nechi pulga oldingiz buni? 3 800 000. Novvosti bo'yi 1,60, 42 millionga sotilyapti, 42 millionga. Tortib ko'rishadi egalari. Moli tortmaganmiz buni. Mana shu novvos kilosi 770 kilo ko'rdim. 770 kilo. Hozir ko'rasizlar, 42 millionga sotilmadi uni. 770 kilo ko'rdim. Ota suyuli novvos. 770 kilo eng tortilishi omi. 770 kilo. 8 kilo. 860. 800 kilo, 770 kilo ko'rib, 42 millionga sotishmadi. Mol boqqan odamga rahmat mana. Shu mol 420 kilo chiqaradi bemalol mana. 100 000dan tushar ekan mana.